MPL 8 turnirini bekor bo'lishiga sabab totalizator homiysi bilan yuzaga kelgan muammolar. Shu qanchalik rost? Bizani ligamizdan bunday olgan bo'lsa, o'zimizdan ligamizda menejer men o'zimman. Biz menejer yo'q. Ham menejer, ham trener, ham organizator. Chet elni tezroq ko'tarish. Mahmud Murodov ham chet elni ko'targan. Agar chet el yurmaganda hozir ham UFC bo'lmagan bo'lardi. 3-chi raundda agar ko'rgan bo'lsangiz, oxirgi imkoniyating qo'lingdan kelganini qil. Stoykada uj ishlagansan, kurashga kirdi. Endi mana gapimni eshitdimi yoki boshqa trener gapini eshitdimi bilmayman. Kurashga kirib o'z kuchini shu kurash bilan sinamoqchi bo'ldi yana bitta. Nima desa bo'ladi, qo'pol qilib aytganda mushuk ko'p kelar ko'p sportchilar. Tezroq oktagonga yetib olsam, o'sha yerda jang qilsam o'zimni sinasam derdi. Raqib qo'li sindimi, sinmadimi bilmayman. Ko'p raqib uje ikkinchi raund jangga chiqisi kelmadi va uje nima desa janjal boshlaydi. O'sha payt Mahmud ajrataman dedi. Mahmudga tashab qoldi uje quchoqlab olib, sal tartibsizlik o'shab ketdi. Qadrli Olam Sportcom sayti muxlislari, bizning Muradov Legion Team jamoasi murabbiyi Jasur Alijonov bilan intervyuimiz boshlanadi. Boshlanish arafasida Jasur aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalo 2023 yildagi eng katta yig'inlardan birini boshlab, mana tugatayotganingiz bilan tabriklayman. Birinchi savolga keladigan bo'lsak, bu yilgi yig'inlaringiz, jamoani bu yilgi yig'ini o'tgan yilga nisbatan qandaydir kamtarroq, kichikroq bo'lyapti. Kuni ham kamroq. Kuni ham kamroq. Ha, bu o'quv yig'i mashg'ulotimizda to'satdan bo'lib qoldi. Nimagaki iyul oyida bizda hozir ketma-ket musobaqa bo'lganligi uchun shu sportchilarni hozir tayyorlash jarayonidamiz. Vaqtimiz qisqa, agar ko'p qolgan bo'lsak, bir xil sportchilarimiz vest tashlashga qiynaladi. Chunki bu yerda o'zingiz bilasiz, toza havo, salqin, uch mahal trenirovka, vastanavleniyani bo'lish uchun yaxshi ovqat yeyish kerak. Dieta qilib turnovga qila olmaydi, bunaqa nagruzkani ko'tara olmaydi bola. Shuning uchun 10 kun qilib turib, yo'qda yana 10 kun vestagonkani qilib turib, o'zimizda shaharda musobaqa ketish plandamiz. Hozir oy boshida musobaqamiz bor, oy o'rtalarida musobaqamiz bor, oxirida ham musobaqamiz bor. Shuning uchun hozir shu musobaqaga tayyorgarlikni shu yerda hozircha ko'ramiz. Asosan fizika podgotovka qo'llanib shu yerda qolamiz. Hozir ayni damda shu yig'inda necha nafar shogirdingiz qatnashyapti? Obshiy jamoada 83 nafar shogirdimiz shu yerda hozir. Bizani zalimizdan bir 50 ta sportchi bo'lsa, endi viloyatdan kelgan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Ozarbayjondan kelgan sportchilar bor. Endi ochiq o'quv yig'i mashg'ulot qilamiz, nimagaki tajriba almashish maqsadida ham sportchilarimizni yana ham boshqa sportchilar bilan do'stona munosabati bo'lish uchun o'quv yig'i mashg'ulotini qilamiz. Asosan bizning sostavimiz hozir shu 50 ta sportchidan iborat. Qolganlari shu o'zimizni yaqin trenerlar, shogirdlari, viloyatdagi bolalar, ukalar, shu chetdan kelgan sportchilar. Demak, asosiy e'tibor jamoani o'zagiga qaratilgan ekan bu yig'inda. Aynan qanaqa musobaqalar kutyapti kelayotgan oy boshida? Mana shu oy oxirida 30-sida Pankrationdan O'zbekiston kubogi bor. O'sha yerga hozir bir 30 nafar, 20 nafar sportchini qo'yamiz va 7-sida Tbilisida Hilol bilan Timur shogirdimiz urushadi. Undan keyin Muhiddin Mamajonov urushadi. Hozir VNFCBga hozir shartnoma tuzish arafasidamiz yoki VNFC yo bo'lmasa MMA seriyada bitta jang o'tkazadi. Xolos u ham bir 15-chi iyulda o'rtalarida bo'ladi. Keyin Nayza ligasida Grand Prix bo'ladi. 5 nafar sportchi o'ta jang qiladi. O'sha 5 nafar sportchi shu oy oxirida bo'ladigan musobaqaga tayyorgarlik ko'ramiz asosan shular. Demak, Muhiddin Mamajonov ham yangi liga bilan shartnoma imzolash arafasida turibdi. Xudo xolasa. Endi hali qo'limizda aniq shartnoma yo'q, o'shaning uchun hech qanaqa ovoza qila olmaymiz. Shartnomani kutamiz. Hozir bizada peregor ketyapti. Xudo xolasa kontrakt olishimiz bilan e'lon qilamiz. O'tgan yillik yig'in bilan bu yillikning orasidagi eng katta farqlardan biri shubhasiz unda Mahmud Murodovning yo'qligi. Mahmud aka hozir jangga adashmasam Polshada tayyorgarlik ko'ryapti. Umuman olganda Mahmud Murodovni Brian Barberiniga qarshi jangida sekundant sifatida sizni ko'rishimiz mumkinmi yana? Hozir to'g'risini aytsam 50-50, nimagaki o'quv yig'i mashg'ulot asosan u Pragada qilyapti. U yerda o'zi Lapada ishlagan texnik trener bor.
Barabada ishlagan trener bor, o'zining birinchi treneri o'sha yerda. Men Mahmud Murodov musobaqasi ligasida sekundantlik bo'lish ehtimol 50-50, chunki o'zimizda ham musobaqa juda ko'p. Ramazon Timirov ham o'zini Ryzenni urish kerak edi. Vaqtinchalik buni bo'yi hozir qoldirildi sentyabr oyiga. Shuning uchun Ilyaqa ili buyoqqa uchib ketishim kerak. Keyin bu yoqda hozir aytib o'tganimda shogirdlarimizda musobaqasi ko'p. Bu yerda endi yetarlicha murabbiy bor. Agar biz bormasangiz to'ldiradigan odamlar bor deb o'ylayman. Lekin anaqa yuboraman dedi. Mahmud priglashenni yuboraman dedi. Kelasiz dedi. O'sha yerda qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlaymiz. Xudo xohlasa agar uspet qila olsak. O'zi umuman olganda o'sha 23-iyul kuni bo'ladigan jangda Mahmud Nuradovni imkoniyatlarini qanday baholaysiz? Adashmasam so'nggi imkon bo'lishi mumkin. Albatta, so'nggi imkoni bo'lishi mumkin. Chunki o'zi ikkita kontrakti qolganda o'tdi, lekin bu oxirgisi. Raqibiga ham so'nggi imkoniyat, unga ham, bunga ham. Endi yuqori deb o'ylamayman, chunki raqibi juda tajribali sportchi, ko'p sportchilar bilan jang qilgan, eng kuchlilar bilan, Leon Edwards bilan jang qilgan. Keyin braziliyalik sportchiga yaqin yutqizdi. 77 kilodan 84 kg o'tdi. Bu Mahmudga oson bo'ladi deb ham o'ylamayman, chunki tajribali bo'lganligi uchun. Lekin imkoniyatlari bor. Vazn orasida va ularning texnika orasida. Endi Mahmud qanaqa taktika qo'yibdi, men to'liq informatsiyaga ega emasman bu yerda. Barbari asosan shu kurash evazi ko'p yutqizgan. Shunda hozir Mahmud bunga kurash qiladi deb o'ylamayman, chunki o'zi ham o'zini fishkasini, o'zini qo'ldan kelgan tajribasini ishlatadi. Lekin shu Barralio bilan jangdan keyin ko'proq kurashga e'tibor bergan bo'lsa kerak Mahmud Murodov ham. Ayni damda hozir kurash e'tibor juda ko'pdi. Men kecha ham gaplashdim o'zi bilan, faqatgina ko'proq kurash qolmiz, endi stoykada kerakli zarbalarni, texnikalarni qo'yamiz. Shu ko'rgan bo'lsangiz, Barralio bilan ham yaxshi kurashdi. Ko'p vaziyatdan chiqib ketdi. Hatto Barralio unchamchasiga chiqarmaydigan sportchi edi. Lekin ishladi, mana qo'ldan keldi. Aynan o'sha jangda Mahmud akani o'zi parterda ko'proq vaqt o'tkazgan edi. Albatta, Barralioga qarshi jangda. Shunaqa. 3-chi raundda agar ko'rgan bo'lsangiz, oxirgi imkoniyating qo'lingdan kelganini qil, stoykada o'zi ishlagansan, kurashga kirdi. Endi mana gapimni eshitdimi yoki boshqa trener gapini eshitdimi bilmayman. Kurashga kirib o'z kuchini shu kurash bilan sinamoqchi bo'ldi yana bitta. Tegidan o'tmoqchi bo'ldi, o'xsham yo'qoldi. Endi bu ham lotereya, nima desa bo'ladi. Hech kim bilmaydi qachon yutadi, qachon yutqizadi. Shunaqa sportchilarni ko'rganmiz, raund oxirida yutib turgan joyida bitta udar bilan hal bo'lib qolgan ko'rganmiz-da, o'zi yutqizib qo'yganini. Jasur aka, biroz ortga qaytsak, mana shu Murodov Legion Team jamoasini tuzish taklifi kimdan chiqqan? Nega aynan bu ligaga Murodov nomi berilgan? Bilasizmi, bundan bir 6 yilcha oldin shu Mahmud jamoamizga qo'shilgan, bizlar bilan ishlashni boshladi. Bizada o'zi Legion Fight Club bo'lgan, Legion Fight Club klubimiz bo'lgan, o'zimizdan sportchilarimiz bo'lgan. Mahmud Murodov bizlar bilan ishlashni boshlab, bizlarni komandada sportchilarga ko'p yordam etdi. Bu taklif meni o'zimdan chiqdi. Mahmudga aytdim, "Davay" dedim, "bitta komanda bo'lib ishlaymiz, mana shu Habiblarga o'xshab, boshqa komandalarga o'xshab bizaga nima desa bo'ladi? Bitta jamoa bo'lib ishlaymiz. Bu jamoadan sanam biz ham foydalanamiz. Foydalanish maqsadimiz qanaqa? O'zi shundoq ham yordami tegyapti. Islom Muhammadjonov ham boshqa sportchilarga, Ramazonlarga, shu to'rtta yaxshi sportchilarimizga qo'ldan kelgancha yordamlar bo'yla qilib beryapti. Finans tomonlama ham, boshqa tomonlama ham. Mahmudni yordami shu yo'nalish bo'ldi va biz uni komandasi asos bo'lib kapitan qilib tayinladik. Sochin jamoada men glavniy bo'lsam, mendan keyin Mahmud Murodov kapitan. Bu jamoada O'zbekiston kelganda sportchilarni yana ham rivojlantirish uchun o'z hissasini qo'shib boshladi. Va oldingi ancha muncha talchuk bo'ldi, yurg'izib bir-birimizdan qo'llab-quvvatladik. Nafaqat bitta o'zi oldinga yuritdi, obshiy qo'llab-quvvatlagan jamoa qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar Mahmudni bizga ham tashlab qo'ymadi, u bizni ham tashlab qo'ymadi. Va Murodov Legion Team deb nom berdi. Bugungi kunda mana shu O'zbekiston eng ko'zga ko'ringan jamoasi sifatida shakllanishiga bu jamoani Murodov nomi katta rol o'ynagan deya olasizmi? Mahmud Murodov nomi.
Albatta bu da rol o'ynaganda bo'layman. Megaki Mahmud Murodov o'zi bitta o'zi komanda. Biz legion team o'zimiz komanda. U jamoa u bilan biz qo'shildik, yana kattaroq jamoa bo'ldik. Masalan, professionallik bayis. O'zi oldin ketyapti. Hech qanaqa komandasi yo'q, jamoasi yo'q, qo'llab-quvvatlagan odam yo'q. Da, muxlislari ko'p, O'zbekistonni ko'rsatgan odamlar ko'p, lekin jamoa bo'lish kerak. Komanda bu kuchli narsa-da. Birlashganda odam kuchli bo'ladi. Uni har qanaqa holatda qo'llab-quvvatlash kerak. Yutganda ham, yutqizganda ham bizga masalan uni ham tashlab qo'ymadi, u ham bizni tashlab qo'ymadi. Shogirdlarimiz yutib qo'ysa ham, kelib ham hammasi oldinda. Tip masalan bizda ham qanaqadir nimadirlar bo'lib qolsa, ishimiz o'xshamay qolsa kelib, aka, mana qanaqa. Mahmud Murodov nimasini hurmat qilaman, ko'p jamoa bilan yaxshi ishlaydi. Qo'ldan kelgancha yordamini beradi. Bizga murabbiylar shogirdlarga qanaqa yordam bersa, u ham xuddi shunaqa qo'ldan kelgancha motivatsiya beradi, poddershka beradi. Oldin yurishga intiladi, kak o'zini tortgandek bolalarni ham tortish harakat qiladi. Hamma ishda baribir bitta bosh bo'lish kerakda. Masalan bizda trener bo'lib turib, qo'ldan kelgancha sportchilarni qo'llab-quvvatlab o'rgatsa, yo'l-yo'ri ochib ketadigan inson ham bo'lish kerak, bizga yordam beradigan inson bo'lish kerakda. O'sha tomonlama ancha bizga yoritib berdi deb o'ylayman. Jamoani mana shunday sharoitlar bilan tanishdik hozir. Mana shunaqa tog'ga kelib o'quv yig'i mashg'ulotlarini o'tkazishni ta'minlaydigan, homiylik qiladigan shaxslar yoki kompaniyalar bormi? Yoki hammasi sportchilarni o'zini hisobidan amalga oshiriladi? MMA sporti, aralash jang san'ati, olimpiyskiy, noolimpiyskiy bo'lgan sport turlari hammasi o'z yonidan. O'zligisi yonidan o'zligisini tortish harakat qilishadi. Mana shunaqa o'quv yig'i mashg'uloti, sport pitlar, musobaqalarning xarajatlari hammasi o'zini oldidan qiladi. Hech qanaqa homiy-pomi yo'q. Endi biz o'zimizni shogirdlarni qo'llab-quvvatlash harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Masalan, Mahmud Murodov o'zi kelsa ham kichkinagina o'zimiz shu kerakli sportchilar, Amazon, xuddi shu Xolmurod shunga o'xshagan bir 10-15 ta bolani yig'ib, o'zini oldidan pul to'lab zibor qilamiz. Bu yerda o'quv yig'i mashg'ulotimizni ochib bo'ldi. Bizda ham misol uchun qarab turmadik, ko'pchilik sportchimizga kerakliklari yordam berdik. Qolganlari hammasi o'zini oldidan o'sha yeb ichishiga, mana shu yotish turishiga ortiqcha pul olmadik. Qo'ldan kelgancha bularni qo'llab-quvvatlash uchun, o'pit almash uchun, sport rivojlantirish uchun shu narsani jalb qildik. Mana shu jamoa Murodov Legion Team bo'lib shakllanganidan so'ng necha marta tog'da o'quv yig'i mashg'ulot o'tkazildi? Bu yil 8-yinchi yil bizning o'quv yig'i mashg'ulotimiz. Yo, Murodov Legion bo'lgandan keyinmi? 4-yinchi yilmi? 4-yinchi yil. Boshqa davlatlarda ham o'quv yig'i mashg'ulotlari o'tkazish niyati bormi? Albatta bor, yo'q emas. Tailandda, Dagestonda. Endi o'quv yig'i mashg'ulotlar asosan bu yerdagi sportchilarimiz u yoqqa borib o'quv yig'i mashg'ulot qiladi-da. Endi obshi komandani olib borganda nima desa bo'ladi, bizga qiyinchilik tug'diradi. Bizani ta'minlab beradigan katta kompaniya davlat, misol uchun hech kim pul berib qo'ymaydi. Hamma o'zini yonidan harakat qiladi. Lekin unaqa imkoniyat hamma sportchida yo'q. Agar u sportchilarda imkoniyat bo'lganda hozir unaqa sportchi bo'lmasdi. O'zingiz bilasiz, puli bor sportchi bu professionalni yo bo'lmasa qanaqadir karyera qilgan sportchi bo'lmaydi. Puli bor sportchi o'zi uchun qilgan sportchilar bo'ladi asosan. O'zini o'zi ta'minlab, bo'sh qilib, mazza qilib turnovka qilib yuradigan bo'ladi. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol. MPLning navbatdagi turniri qachon bo'ladi? Mahmud Murodov jangidan keyin. Atletikasi qilgimiz kelmayapti. O'zi oldingi turnirdan oldin ham jang turnir qilgandi Mahmud. O'shaning uchun hozir Mahmud Murodov hamma narsani tikib yuboradi-da, o'zini xayollarini, kuchlarini kerak bo'lsa, agar turnir qilsa, bo'yini tashib ham keladi-da bu liga uchun. Bu liga unga katta narsa beradi-da. Bilmayman nima narsa, lekin o'zi aytadi, menga katta narsa beradi bu deydi-da. Shuncha bor yo'q o'ynatgan, kerak bo'lsa 2 kun 3 kunlab qolamay, mana shu yuraveradi. Samarqandda bo'lish kerak edi, e'lon qilingan. Nega bekor bo'ldi? Mahmud Murodov jangi aniq bo'lganligi uchun va hozirroq to'g'risini aytaman, finansiy tomonlama bizga o'sha berilgan homiylik tomonidan berilgan mablag' siqilib qolganligi uchun. Endi hozir turnirni to'xtatish rejamiz yo'q. Xudo xolasa Mahmud turnirdan keyin ketma-ket 2 ta 3 ta turnir o'tkazamiz sizga. Mish-mishlarga ko'ra MPL 8 turnirini bekor bo'lishiga sabab totalizator homiysi bilan yuzaga kelgan muammolar. Shu qanchalik rost? Bu qanchalik to'g'riligini bilmayman, lekin
Doğrusu bize de kami asosan Mahmud Murodov. O'zi oldidan pul tikadi. Qolgan o'sha totalizator, boshqa kompaniyalar unaqa katta pul bermaydi. Qoplab bera olmaydi. Qoplab bera olmaydi. Chunki musobaqaga katta byudjet ketadi. Bilsanglar, o'z Yevropadan sudyalar keladi. Chet eldan bayislar keladi. Uruyni qilish. Men aytdim Mahmudga taklif qildim, kichkinaroq turnir qilaylik, yak selection. Bolalar misol uchun o'ssin, nol rekordigilarni qo'yilik ko'proq gonorar. Misol uchun sportchilik endi chiqayotgan sportchilik gonorar bir shart emas-da. Çünkü en çıkartken sporçilerin özü yanından harajat kılıp Kazakistan'a, Rusya'ya barı uçuk atı de. Çünkü reyting kurtarış için, özünü kurtarış için şu dörtte boyu koyduğundan ki de boşka ligeler bile yakış şartlama kılalıydı. Aynen mekhan şu barası da sual vermek istedim. Kazakistan ya ki olsam başka koştum memleketlerine aladigen bölse onlarda MMA ligeleri biznikiye karagende cüde tez rivajlan yaptı. Değerli her ayda bir ya ki olsam ikide turnir bitti ligenin özü de. Lekin bizde bu ko'rsatkich juda ham past. Siz bunu faqatgina moliyaviy tomondan bog'larmidingiz? Albatta. Qozog'iston o'zi bilsangiz, ancha yil oldindan beri bu MMA professional ligalari bor-da. Bizdan anchadan oldin UBTL turnirlari bor, professional turnirlari bizdan anchadan oldin. UFC'dan bilsangiz, ancha ko'p sportchilari bor. Nimaga? Chunki ular uje reytingi bizdan ko'p olib ketgan. Agar bizda ham har oy mana shunaqa musobaqalarga biz bizning sportchilarimiz ham reyting ko'tariladi, yaxshi ligalar bilan kontrakt qilish ehtimoli ko'proq bo'ladi va professional staj ham oshadi ularni. Va ularda bemalol hammasi siz aytgandek bookmakerlik kompaniyalar ko'proq pul beradi, ularda interesniroq. Bizda u narsaga taqiq qo'yilgan. Bir tomonlama ham yaxshi. Masalan, uchun totalizator boshqa narsalarni qo'ymaganimiz. A bir tomonlama shu finans tomonlama sportchilar ligalarda ozgincha muammo bo'ldi. Ko'rayotgan bo'lsa, oldin yaxshi musobaqalar ko'p bo'lar, hozir to'xtab qoldi. Shu finans tomonlama deb o'ylayman. Mana shu Qozog'istonning Octagon ligasida urushgan jangchi hattoki yaqinda UFC bilan shartnoma imzoladi-da. Albatta. Bizda esa juda kam bu menejerlarni yo'qligi bilan ham bog'liqmi? UFC jangchilarimiz kamligi. Albatta, menejerlarning yo'qligi bilan bog'liq. Bizda yaxshi menejer o'zi yo'q. Bizani ligamizni bunda olgan bo'lsak, o'zimizdan ligamizda menejer men o'zimman. Menejer yo'q. Ham menejer, ham trener, ham organizator. Misol uchun qiyin narsa-da menejer har bitta sportchini o'rganib chiqish kerak, ko'rish kerak, bo'sh qilish kerak. Agar yaxshiroq menejer bo'lganda, misol uchun men o'ziga topshirib qo'yardim, men sen shu ish qil, men o'zim yo'limni ishim qilaman, organizator, trenerlik qilaman. Chunki bu liga bizaniki. Bu ligani misol uchun o'tira olmayman, faqat turnirni qildirsam bo'lmaydi. Organizator ishlariga ham qarashim kerak, bo'sh qilishimiz kerak. Nima bo'yapti, nima qo'yapti, hammasini kontrol qilishimiz kerak. Buni nafaqat bitta o'zim, bu komandaviy qilinadigan ish. Shogirdlarimiz bilan kechasi uxlamaymiz, oktagon yig'amiz, ko'rgan bo'lsangiz, hamma narsani qilamiz. Stol ustul tashlaydi, bo'sh qoladi shu shogirdlarimizni. Ularga ham zarar emas, lekin shu komanda uchun o'zini vaqtini ayamasdan, mehnatini ayamasdan kelishadi. Shunda jahon oktagonlarida jang qilish uchun sportchi O'zbekistonda chetga chiqib jang qilishi eng to'g'ri yo'l bo'lib qoladimi? Menejer yetarli emasligi tufayli shunaqa ravoyatdi. O'zi azaldan shunaqa edi. Chet elda tezroq ko'tarish. Mahmud Murodov ham chet elda ko'targan. Agar chet elda yurmaganda hozir ham UFC'da bo'lmagan bo'lardi. Chet elga ketgan sportchilarimizni tezroq ko'taradi. Nimagaki o'tki inostrans bayesi yo'q bo'lmasa yaxshi sportchilar kerak bo'ladi. Jalb qiladi. Gonorari ham, misol uchun perelyoti ham tekin bo'lganligi uchun ularga jang berishi ko'proq ehtimoli bor. Ham turnirlar ko'p o'tdi. Bizda turnirlar kam. Lekin sekin nisbatan oldingi nisbatan hozir oldindamiz ancha. Misol uchun Qozog'iston, Qirg'iziston bizdan-da oldinda ulanchi yildan beri, lekin shu bizda 2 yil orasida sportchilarimiz ancha yuqori ko'taryapmiz. Ya'ni xudo xolisi ishonaman 2 yil UFC'de ko'p sportchilarimiz bo'ladi. 2 yil 3 yil ichida bizdan 4-5 ta UFC'de sportchilarimiz bo'ladi. Ham nima desam, oddiy sportchilar bo'lmaydi, yaxshi kuchli sportchilar bo'ladi. Yaxshi avlod yetishyapti bizda ham. Shunaqa. Bizani hozir bizda UBTL bo'lmaganda oldin UBTL jang ko'rmagan sportchilarimiz asosan shu Qozog'iston, Qirg'izistonga chiqib nima desa bo'ladi, qo'pol qilib aytganda mushuk ko'p kelar ko'p sportchilar. Nimagaki menejer bo'lmasdi, orzu bo'lar sportchilarga tezroq oktagonga yetib olsam, o'sha yerda jang qilsam, o'zimni sinasam derdi. Yetib olish ketib olardi, lekin qanaqadir menejer qo'liga tushib uni pulga sotib va o'zidan kuchli bo'laverib mag'lubiyat olib kelardi. Bitta mag'lubiyat, ikkita mag'lubiyat, uchta mag'lubiyat u ishim kerak emas u sportchi. Menejer уже ko'targan menejer u to'g'risida ishlaydi. Masalan, Ramazon Timirov bo'lsa, unga mos raqib qo'yadi,
ko'radi, reytingga ham sochim bir xil. Ertaga yutsib uni reytingini buni ola oligan, sochim. O'zidan kuchli ham, o'zidan kichkina slabi ham qo'ymaydi, qo'ldan kelgancha uni qo'llab-quvvatlaydi. O'shandagina sportchi oldinga yurish boshlaydi. Agar unga kuchli riskavat qilib bitta bo'y kuchli qo'yadi, ikkita bo'y kuchli qo'yadi, u nafaqat yutqizadi, travma olishi bor. Ertaga jarohat olgandan keyin sportni tugatadi. Bizani hozir chiqayotgan kadrlarimiz, yoshlarimiz, mana Havosko Pankratonda MMA IMF turishotdi, O'zbekiston chempionati turishotdi, Jahon chempionati turishotdi. Bular 2 yil, 3 yilda xudo xolasi shu professionalga haqiqatdan mukammal bo'lib o'tishadi. Shu o'tgandan keyin shu mag'lubiyatlar ham kam bo'ladi. Men yaxshi menejerlar bilan ishlash ehtimolim ko'p bo'ladi va yaxshi liglar bilan kontrakt olishadi, xudo xolasi. Boya aytib o'tdingiz, ba'zi jangchilarimiz bor, Qozog'iston yoki Qirg'izistonga borib mishok bo'lib kelishyapti deb. Eng qizig'i oxirgi paytlarda ham shunaqa jangchilar ko'paygan. Agar sezgan bo'lsangiz, Octagon ligada ko'ramizmi yo Nayzadami yosh-yosh jangchilar chiqyapti-da, debyut jangini aynan ularda o'tkazyapti-da, sharmandali tarzda O'zbekistonga qaytib kelishyapti. Nimalar ko'p ekan? Mag'lubiyatlar. Mag'lubiyat. Bizda ham mag'lubiyat ko'p. To'g'risi Qozog'istondan chiqib ko'p mag'lubiyat olamiz. Men o'zim ham tan olaman, lekin bizni mushok bolligi qo'ymaymiz. O'zimiz ko'zimiz yetadi, urushtiramiz. Oxirgacha urushadi bolalar, lekin chiqib haqiqatdan borib, birinchi raundni o'zida zdavatsiya qilib, yo bo'lmasa nokaut, nokdaun, ayanchli holatga olib chiqmaymiz. Sababi nima desa bo'ladi, u sportchilarni ushlab o'tirsangiz ham bo'lmaydi-da. Sportchilar mana shunaqa bizga o'sha mehnat qiladi, qiladi, oxiri qayerdadir bo'y chiqsa, undoq ko'radi-da, bo'ldi, chiqaman, urushaman deydi-da, riskavat qiladi. Chunki uni hozir olib chiqmasa, keyin hech kim olib chiqmaydi deb o'ylaydi-da, bitta shunaqa narsa xayolda bo'ladi sportchilarni. Endi kim olib chiqyapti, nima qilyapti, nima uchun olib chiqayotganini ham bilmayman, lekin biz o'zimiz ham sportchi bo'lganmiz, sportchida jilani ko'proq bo'ladi, chem nimasi bo'ladi. Pul topishdan ko'ra chiqib, tezroq urush niyati bo'ladi-da. Mehnatini, mevasini olgisi keladi. Shu o'rinda Muradov ligasiga bog'liq yana bir savol beraman. Mahmud Muradov deylik 23 iyul kuni xudo xohlasa Brian Barberadan mag'lub etdi va keyingi jangi ham aniq bo'lib ulgurdi deylik. Shu holatda liga qanday yo'l tutadi? Musobaqalarni o'tkazish bo'yicha. Hozir bash musobaqasidan keyin biz o'zimizni jamoa bilan bitta kelishib hamma narsani avtomatik ravishga qo'ymoqchimiz. Professionalizm avtomatikka qo'yib, shu musobaqa har oy stabilni ketadigan qilib, keladigan summalarni taxt qilib, urushadigan bayislarni kontraktini berib, lokatsiyalarni belgilab, kalendarni plan qilamiz. Davom etaveradi. Mahmud Murodov urushadimi, urushmaydimi, unga bog'liq emas. Hozir shunaqa bitta plan qo'yamiz. Xudo xolasi, mana shu musobaqadan keyin уже hamma narsa hal bo'ladi. Demak, kuzdan boshlab MPL stabil ravishda o'tkazilish ehtimoli yuqori. Xolis. Bu bizda bir martalik musobaqa emas-da, bir marta, ikki marta, men 7 marta o'tkazdim MPLni. Qolganlarini ham darsha xudo xolasi olib boramiz. Chunki o'zingiz bilasiz, UFC Fight Pass bilan kontrakt qildik, bekorga emas-da. Chunki shu liga orqali bizning xolimizni, bizning sportchilarimizni reyting olib UFCga o'tishi. UFC Fight Passni kuzatayotgan bir 200 nafar davlat bo'lsa, sportchilarimizni o'sha bizning ligani poyishini olsa, UFC bilan kontrakt qilish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Chunki o'tib ko'p menejerlar kuzatadi. Ko'zga tushadigan sportchilarimizni ko'p menejerlar kuzatadi va kontrakt olish oson bo'ladi. O'shaning uchun ham davom ettirmoqchimiz, shu liga orqali mana siz aytganingizdek, boy Octagon orqali bitta sportchi o'tganda, bizlardan ham xuddi shunaqa bitta emas, bir 10-15 ta kamida o'tishini xohlaymiz. Xo'sh, mana Ryzen Promotion bilan Ramazon Temirov shartnomasi bor. O'sha promotiondan yana boshqa jangchilarimizga ham takliflar kelyaptimi? O'sha promotiondan hozircha yo'q, lekin biz bir 5-6 ta yaxshi sportchilarni ularga berdik, ular ko'rishdi, sportchilar yoqdi ularga, kart reyting bo'yicha. Hozir o'layapti, Ramazon bitta ikkita yaxshi jang o'tkazsa, qolgan sportchilarni olamiz edi, sportchilarni. Sababi O'zbekistonni ularga tanitish kerak ekan, Yaponiyaga. Muxlislar ortish kerak ekan. Yana shunga o'xshagan sportchilar jalb qilish kerak ekan. Ozarbayjonlik sportchi bor edi. Kim edi oti? Ali Babazade. Ali Babazade? Ali Babazade. Anaqada? Ryzen'da. Ryzen chempion. Ryzen chempion bo'lgani uchun shu sportchi orqali yana 4 ta Ozarbayjonda sportchi o'tgan Ryzen ligasiga. Chunki o'ta haqiqatdan fanatlar, muxlislar juda ko'p ekan. Ramazonda shu urushmasdan turib kelib rasmga tushyapti bular.
Urush bo'lgandan keyin hammasi kelib intervyu boshqotdi. Lekin o'tda juda qiziqar ekan. Millatchilik yo'q. Haqiqatan sportda ishqibozlar juda ko'p ekan. Demak, Ramazon Temirovga ko'p narsa bog'liq. Xudo xolasi ko'p narsa kutamiz inshaalloh. Kontraktimiz bu yil oxirigacha yana ikkita jang o'tkazamiz. Undan keyin yana bitta etap oldinga o'tamiz. Tofiq Musayevmi? Raqib aniq. Yo, Tofiq Musayev bu Azerbaycanlı bayez. Bu Ryzen'ın chempioni bo'ladi. Şu chempion orqali yani 3-4 ta sportchilari kirdi, Azerbaycanlı sportchilari. NFC bilan Mahmud Murodov qo'shma turnir o'tkazish haqida ham gapirgandilar. Shu gapirilgan edi, lekin hali aniq emas. Lekin umumiy olib qaraganda NFC bilan munosabatlar ancha yaxshi sizda. Albatta. Ko'p jangchilarimiz u yerda jang qilishadi. NFC ligasi bilan munosabatlarimiz yaxshi, menejerdan tortib shu rahbarlarigacha, Nurbek Arabalagacha. Bular liga ham misol uchun oddiy liga emas, urug'li liga. Har tomonlama ishlashardi. Media orqali ham, misol uchun generallari ham, men top ligalardan bittasi. Xilola Sobirovani jangi haqida to'xtalsak, chempionlik jangida mag'lub bo'lgan haqida. NFC'da. Da, NFC'da Torun 5-0'lik raqibga chiqdi. Ukrainalik qiz bilan urushdi. Birinchi raundda takdown ham qildi. Azgincha nima desa bo'ladi. Shoshilib qoldimi bilmayman, shu ikkinchi raund shu parter holatidan chiqmay qoldi. Endi Xilolani ustida ishlayapmiz anchadan beri to'g'risi. Barbasini qo'yish harakat qilganmiz, juda qiyin bo'ldi. Chunki o'zi boksyor bo'lganligi uchun unga sal qiynalyapmiz. Nu, hozir zborlar ham qotdi, tayyor bo'layman. Xudo xolasa 7-iyulda Tbilisida urushadi. Bitta Grigoriyali qiz bilan urushadi. U qiz ham Nayza ligasida urushga yutqizgan. O'ylayman, yaxshi jang bo'ladi. Munosib raqib Xilolaga, xudo xolasa. Ko'p ko'ramiz ijtimoiy tarmoqlarda hazil qilasiz uni turmushga chiqish haqida. Shundan tashqari boshqa rejalaringiz bormi Xilola Sobirova bo'yicha? Balki MPLda ham qizlar urushar qachondir? Urushar. Uni hozir Mahmud bilan gaplashish kerak. O'zingiz qanaqa qaraysiz shunga endi? Endi bizani O'zbekistonimizni bilasiz, millatimizni sal chiroyli baho bermaydi, lekin Qozog'istonda, boshqa chet ellarda bemalol qo'yaverishadi. Menga qolsa urush ko'rgani yaxshi, chunki o'zimizda ham his etish kerak. Baribir kimdir boshlashi kerak. Da, kimdir boshlashi kerak. Amirxon Alixo'jayevni jangidan so'ng Mahmud Murodov oktagonda biroz tartibsizlik keltirib chiqargandi Mahmud Murodov bilan. Bu nima sababdan yuzaga kelgan? Sanjar Tajibayev bilan urushgan paytimi? Bu nima desa bo'ladi? Amirxonning emotsiyasi kuchlida, yuqori bilasiz, baqirib, jinnilik qiladi. Yutsa yutqsa, chiqishdan oldin ham. Endi haqiqatdan distitilni raqibi birinchi raund o'zi oxirlarida yaxshi dabiyanalar qilib yutib oldi. Raqib qo'li sindimi, sinmadimi bilmayman-ku, raqib o'sha ikkinchi raund jangga chiqishi kelmadi. Shu payt baqirganda raqib jahli chiqdi va o'sha nima desa janjal boshladi. O'sha payt Mahmud ajrataman dedi, Mahmudga tashab qoldi, o'sha quchoqlab olib, sal tartibsizlik o'shab ketdi. Lekin o'sha kelishib, besh olini u narsalar o'tib ketdi. Odilxon Kamolov Murodov Legion Team jamoasiga qo'shildim deb adashmasam post qo'ygan Instagramda ancha vaqt avval. Va jamoa a'zolari ham o'sha postga qo'shilgan holatda unga jamoaga qo'shilib ketishga omad tilagandi. Jumladan Shohhasan aka adashmasam siz ham izoh qoldirgandingiz. Jamoaga qo'shilish oddiy narsa emasda, bu jamoa qabul qilish kerakda. Zalimizga keldi, gaplashdik. Endi bu to'g'risida boshqa intervyulardan berdimmi, sizlarga bermagan ekanman. Ancha gap so'z ham bo'ldik. Keldik. Nima desa bo'ladi? Kelsam bo'ladimi dedi. Ke dedim, bo'ldi. Boshqa narsa bo'lgani yo'q edi. Endi jamoaga qo'shildim degani kelib, mehnat qilib, do'stlashib, o'rtoqlashib, isorobkalar bo'lib chidaganda o'sha qolsa haqiqiy yani sportchiligini ko'rsatadi, o'shani jamoa qo'shiladi. Uni misol uchun oldindan men bir nima deya olmayman, misol uchun qo'shilmasdan turib, hali bir marta trenovka qilmasdan turib jamoaga qo'shildi deya olmayman. Любой sportchi jamoaga qo'shilishdan oldin kelib trenovka qiladi, o'zini ko'rsatadi, bo'sh qiladi, xarakterini ko'rsatadi.
gaplashib nima desa bo'ladi, bola bilan o'rtoq bo'lishni ko'rsatadi. U jamoa qabul qilishni qilgandan keyin u jamoa qo'shiladi. Shunaqa sportchilar bor zalimizda 2 yildan beri jamoa qo'shilmaydi, lekin trenovka qilib yuradi. Bilmayman nimaga unaqa. Sal yovvoyiroq deymizmi? Yo bo'lmasa o'zi xohlamaydi deymizmi bunaqa oqibatda. Bizani imini o'zi zborni komandamiz hammasi shu bitta jamoamiz. Hamma bir-biriga mehr bor. Endi sola-sola ko'rasiz, bir ayamasdan uradi, lekin unaqa emas. Daxil. Daxil tugagandan keyin hamma narsa unatiladi. Lekin trenirovkada, misol uchun sola-solada bir-birini urmasa ertaga boshqasi ursa uni udarini ko'tarib unga javob bera olmas ham bordi. Ko'pchilik uradi, trenirovkada unaqa qilish kerak emas, buna qilish kerak emas, lekin biz ham yoshligimiz shunaqa urishganmiz-da. Oddiy sparring bo'lmasdi-da. Urishlardi, chunki kaltish urishi bilgan odam kaltishni ham bilishi kerak. Kalti turib urishi bilishi kerak. Agar kalta emasdan urib faqat ururagan bo'lsa qanaqa sportchi bo'ladi? Ertaga bitta kalta egandan keyin uyini qidiradi. O'zi Odilxon jamoa bilan mashg'ulot o'tkazishga ulgurdimi yo yo'qmi? Yo'q. Jasur aka, o'zi umuman olganda shu yaqin orada o'zbek MMA jangchilari orasida aynan qaysilarini UFC'ga o'tishga juda ham loyiq yo yaqin deb hisoblaysiz? O'zingizni top 5 taligingizni tuzib bera olasizmi? 5 taligimi? Yaqin UFC kiradi deb aniq ayta olmayman, lekin loyiq deb aytishim mumkin. Nursulton Ro'ziboyev, Ramazon Temirov. Men bilganlarim, endi reytingi bular Fight Matrix'da-da u sportchilar uje, tushunasizmi? Uje top 100 taligidan tushdi uje reyting bo'yicha, dunyo mirovoy bo'yicha. Bular uje ehtimol bor, 100 taligidan tushdimi, uje UFC qabul qiladi deganida. Endi qolganlarning reytingini men o'rganib chiqmadim. Bilmayman. Balki kirib ketar. Qanaqadir bu ham omadga bog'liqda. Ancha yil mehnat qiladi, reyting ko'tarib, urishuradi, bir 30 ta jang yo'lmas 20 ta jangda UFC hali ham kirmaydi. 5 ta urishib ham UFC kirganlar bor-da. Bu ham bitta omad, boy aytib o'tganimizdek menejerga bog'liq. Va AQShni o'zida jang qilish. Albatta. Shu eng katta imkoniyatni beradi. Jasur aka, o'zi umuman olganda oxirgi oylar sizni shogirdlaringiz uchun ham yo bo'lmasam siz uchun ham biroz omadsiz o'tgandek, eng taniqli shogirdlaringizda mag'lubiyatlar ko'proq bo'ldi. O'zingizda qanaqa o'zgarish bo'ldi o'sha mag'lubiyatlardan keyin? Chunki juda ham ketma-ket mag'lubiyatlar ko'p bo'lib qoldi siz jamoangizda. Albatta, Nurmatov Xolmurod mag'lubiyatga uchradi. Amirxon Alixo'jayev mag'lubiyatga uchradi. Shu Nazir ligasida Hilol mag'lubiyatga uchradi. To'g'ri nima desa bo'ladi, taktika, texnika qo'ya olmadik. O'sha to'g'risida ko'p o'yladim. Sportchilarimizga yetarli tayyorlanishdi deb o'ylayman, lekin raqibga kak futbolda taktika qo'yganda biz ham shunaqa taktika qo'yishimiz kerakdi. Shunaqa taktika, texnika, taktika qo'ya olmadik deb o'ylayman. Har birta yutish, yutqizish nafaqat sportchiga, menga ham qattiq ta'sir qiladi. Buni ustida o'zim ham ishlayman. Masalan, uchun nimasi kam, udarning texnikasi ham ko'proq udarning texnikasiga e'tibor beramiz. Barbasini barbasiga e'tibor beramiz. Va raqib o'rganish sistemasini ko'proq ishlatishimiz kerak. Keyin iloji boricha jang holatida taktikalarni plan A, plan B qo'yish harakat qilishimiz kerakdi. Shu holatlarda bizda sal nima desa bo'ladi, xatoliklar ko'p chiqdi. To'g'ri, boshdan shu narsaga tayyorlanib borishimiz kerak. Men hozir oktagon chiqqandan keyin plan A, plan B qilasan desam, u sportchi ham qila olmaydi. Nimagaki u narsani ishlamagan. Agar ishlagan bo'lganda plan A ham o'xshamadan plan B ga o'tardi. Plan B o'xshamay plan C ga o'tardi. O'sha to'g'risida ko'p o'yladim. Xolmurod akaning ACA ligasi bilan shartnomasi qanaqa bo'lgan? Bitta jangga zaxira sifatidami yoki bitta jangga zaxira sifatida va 6 ta jang yana kontrakt berish kerak. Xudo xolasa prezident o'zi jangdan keyin oldimizga kelib kontrakt 6 ta bo'yga beraman degan. Jasur aka, Mirza Muhammedov borasida ham yangiliklar bormi? Jasur Mirza Muhammedov to'g'risida yangilik xudo xolasa bo'lish kerak. MMA Series bilan hozir gaplashyapmiz. Shu liga, Rossiya ligida bitta-ikkita jang qilib turib, yana yo Bellator, yo ONE FC, shunga o'xshagan nufuzli ligalar bilan hozir kontrakt tuzamiz. Plan shu, bu yil Jasur bilan shu hozir yana ikkita jang yaxshi o'tkazib, yana ko'tarib liga bilan kontrakt tuzishimiz. Va ONE Championshipda hozircha kontraktimiz to'xtagan, sababi mag'lubiyatdan keyin liga jangni to'xtatdi. Kontrakt to'xtatdi. Bitta mag'lubiyatdan keyin uje imkon berishmagan Jasur. Yo'q. Endi nima desa bo'ladi? Kuchni bo'y ko'rsatganligi uchunmi yo bo'lmasa
nimadir minus bo'lganligi uchunmi? Ular yetishdi, doping chiqdi bu yetishdi ular. Doping bo'ydan keyin doping topshirdi, doping chiqdi. Vaqtinchalik to'xtatamiz kontraktni, keyin qabul qilamiz yana deydi. Ko'ryapmiz, mana o'quv yig'i mashg'ulotlarida deyarli har kuni tongda sportchilarni suv sepib uyg'otyapsiz. Mana shu jamoadagi eng uyquchi sportchi kim? Uyquchi sportchimi? Ramazon Temirov, lekin tez turadi bu. Mana kirsam turib oladi, orqa ko'zini ochayotgan bola. Yo, nima desa bo'ladi? Men o'zim ham turgim kelmaydi, bilasizmi nimaga? Nagruzka ko'p olgandan keyin vastanavleni bo'lishimiz qiyin bo'ladi. Bu yerda endi hozir asosan uyqudan vastanavleni qilmasak, boshqa narsadan vastanavleni qilishimiz qiyin. Vitamin ichasizmi, dori ichasizmi, ukol urasizmi, foydasi yo'q. Eng yaxshi vastanavleni bu uyqu. Nimagaki turnovka paytida 150 kista plus ursa, uxlayotganingizda plus tushadi. Qancha plus tushgan sari vastanavleni tezroq bo'ladi. Hamishda nagruzkalarda og'riqlar bo'ladi, bo'sh qoladi. O'sha paytda uyqudan vastanavleni olish harakat qilasiz sportchilar. Bularga endi suv sepmasangiz ham bo'lmaydi. Nimagaki birinchi o'chi disiplina. Bularni uyg'otmasam, bular qo'yib bersiz, abet kechqulaydi. Abet sinib ketadi. Abet turgandan keyin kechasi uyqu bo'lmaydi. 1 2 3 vaqtliroq turish kerak 6 da bizda podyom 6 10 da chiqib ketgan bo'lishimiz kerak. Uzoq bilan. Abet turnovka. Suv sepish eng yaxshi yana bitta variantni bilasiz nima? Muzli suv sepasi bittada turadi. O'rni xol bo'ladi. Keman ketaman, yota olmaydi keyin. Shuning uchun suv sep bo'ladi. Mana o'zingiz murabbiysiz, menejersiz, yana bir katta ligani tashkilotchilardan birisizdi. Shu bilan birgalikda Instagramingizni ham faol tarzda yuritasiz. Bu bir-biriga qiyinchilik tug'dirib, dam olishga vaqt qolmay. Menga, o'zimga. Endi qiyinchilik tug'diradi, lekin nima desa bo'ladi? O'zimizdan ishimizdan ko'rsatgimiz keladi-da. Boshqalar ko'rsin. Sportchilarga motivatsiya bo'lsin degan maqsadda bundan pul ishlash yoki kuchayib ketish maqsadida emas. O'zimni ko'rsatib bo'sh qilish emas. Ko'pchilik yozadi, rahmat, shunchalik bizga motivatsiya beryapsiz, ko'p narsa o'rgatyapsiz deydi, qo'llab-quvvatlayapsiz sportchilarni deydi. Endi kelajak avlod, yosh avlod keyinchalik ham bizga qarab o'ssin deymiz-da. Noto'g'ri yo'lga, noto'g'ri narsaga ketmasin deymiz. Qanchadan qancha bekor yurgan sportchilar bor? Sportchilar dedim men. Yoshlar bor-da, odamlar bor, yosh bor, yoshli yigitlar bor, o'sib chiqayotgan bola bor. Har xil oqimlar kirib ketishyapti-da. Undan ko'rsa shu men ko'rsatib beray, shu narsa ularga qiziqroq bo'lsin-da, sportga yana ham qiziqib, shu narsaga kirsin deyman-da. Chem ichib, chakib, boshqa narsa qilgandan ko'ra shu sport bilan shug'ullanib, vaqtini shu yerga ketqizsin deymiz-da. Bizlar ham ota-onalarimizda yoshligimizda bolam vaqt bekor qolmasin, har xil bo'lar bo'lmas narsalar qilmasin deb, mana shu sportga, boshqa narsalarga berishgan. Shuning uchun ham o'zimizda kelayotgan kadrlarni, yoshlarni xohlaymanki, shu sport bilan shug'ullansin. Sport bilan shug'ullansa nima desa bo'ladi? Ham kallasi yaxshi ishlaydi, gaplashib biladi bolalar bilan, ham ortiqcha vaqti yo'q, charchab keladi, ovqatini yeydi, uxlaydi. Sport bilan shug'ullanmasa energiyasi ko'pdi, haqiqiy energiyasini ishlatish bilmaydi. Bekorchi ishlar qiladi. Misol uchun kimdirlar bilan janjallashadi. Sport bilan shug'ullanayotgan ko'p sportchilar ko'chada kam janjal qiladi. Bir xil o'ylaydi, men sportchi urib qo'yibdi-da, ular ham bekordan bekor ko'rmaydi, lekin 100 tadan bittasi shunaqa bo'lishi mumkin. Hammasi ham emas. Sportchi biladi, shu topa ertaga ko'chada ursa nima bo'lishini. Instagramingiz o'zingiz yuritasizmi? Ancha sifatli va tartibli yuritiladi. O'zim. O'zingiz. Blogger Mulohir yo'llami, faqat o'zim yozaman. Jolli bo'lsin deyman. Savol yana shu liga haq ligaga borib taqaladi. Bir necha oy avval Said Yoqub Qahramonov bilan shartnoma imzolangan, agar imzolangan bo'lsa, har holda bu e'lon qilingandi. Qahramonovni MPL 8 da ko'ramizmi? O'z kuchida, lekin bilmayman MPL 8, MPL 9 jang qiladi. Liga aniq qilingan, agar Qahramonov boshqa ligada urishaman desa, unga do'sti berilgan boshqa ligada urishi. UFC kontrakt bersa, UFC bilan urishadi. Lekin bizda O'zbekistonda Osiyo bo'yicha biz bilan kontraktda destik qiladi, shu bizda urishadi. Aniq, xolos. Shuning uchun ham biz Samarqandda musobaqa qilmoqchi bo'lib bordik. Ayrim sabablarga ko'ra jang musobaqamiz qoldirildi. O'zi umuman misol hayolingizda o'ylaganmisiz kart haqida, ya'ni qaysi jangchilarni ko'rishimiz mumkin Samarqandda?
Ko'p jangchilar ko'rishimiz mumkin edi. Birinchilardan shu Said Yoqub ko'rardi. Samarqandli ko'p yaxshi sportchilarni ko'rardi. O'zimizning sportchilarimizni qo'yardi o'tga. Kartda o'zi pasti yarmi to'lgandi o'sh. Kim urush kerak, kim urush kerak emas. Glavni kartush qilib olibdi, sekin-sekin. Shohasan urush kerak edi o'tda. Yangi turnirni ehtimoliy sanasi haqida nimadir deya olasizmi? Xudo xolasa shu sentyabr boshlariga inshaalloh. Bilan shu. Hozir Shohasan Mirzamatov jang qilish haqida gapirdingiz. Chempionlik jangimidi? Agar tashkil qilinganida? Yo'q. Chempionlik jangi bo'lmaydi. Chempionlik jangi bo'lish uchun hozir yana bitta jang uchish kerak bo'ladi. Keyin jang bo'ladi chempionlik. Umuman olganda MPL doirasida eng raqobat li janglardan biri bo'lib turgan, janglardan biri bo'lishi mumkin bo'lgan Shohasan Mirzamatov hamda Bobur Qurbonov jangiga munosabat bildirsangiz. Shohasan Mirzamatov, Bobur Qurbonov agar pois uchun jang qilish kerak bo'lsa urushadi. Lekin pretendent asosan hozir Bobur Qurbonov. Unda ham mag'lubiyat yo'q, lekin oxirgi jangida Shohasan yutqizib qo'ydi Edilga. Agar hozir yana bitta yutolsa, Bobur Qurbonovga to'g'ri keladi. Edil Esengulov bilan revansh jangini tashkillashtirish borasida ish bo'lmadimi? Yo'q, plan yo'q. Edil Esengulov bilan. Buni o'zining boshqa planlari bor, bizning o'zimizdan boshqa planlarimiz bor. Endi Edil Esengulov ko'rgan bo'lsangiz, mashina talab qildi, endi o'yladi, mashina qo'yiladi. Har bitta sportchiga endi har masalan mashina qo'yilmaydi. Endi bizda ham misol uchun xombeylar bor, o'sha glavniy bo'yga yoki o'rtadagi bo'yga yoki mana sportchiga deyiladi. Yutsa berasiz, berasiz deyiladi. Yutsa, yutqizsa, yutqizsa sapernik olib ketadi, raqib olib ketadi. Shunaqa kelishuv asosida bo'ladi. Endi Edil Esengulov o'sha kuni o'shanda o'yladi, glavniy bo'yga qo'yildi mashina deb o'yladi-da. Shuning uchun talab qilgancha janjal qildi. Lekin uni kelisha oldi, shu bilan tugab ketdi tamamas. Oxirgi savol, bilishimiz bo'yicha Amirxon Alxo'jayev bu yig'inda qatnashmayapti va umuman olganda bu jamoadan ko'ra ko'proq o'sha Qo'qondagi yig'inlarda ishtirok etadi va mashg'ulotlarda qatnashadi. Siz Amirxon Alixo'jayev jangiga borib, u mag'lubiyatga uchraganda nima o'tadi? Har holda, ya'ni sizdan ko'ra adashmasam Qo'qonda ko'proq mashg'ulot o'tkazyapti oxirgi paytlarda. Oxirgi paytda Nayza ligasidan keyin oyog'i sinib ketdi. Mana bu yerda suyagi singanligi uchun ko'proq Qo'qonda hozir vastanavleniya qotdi, lekin bizaga o'quv yig'i mashg'ulotiga necha kunga? 5 kungami? 5 kun shotda bo'ldi. Yaqinda ketdi. Imtihoni bor, o'qish tugatayotganligi uchun ketdi, shu yakuniy imtihonlarini tugatib, diplom olar ekan, o'shanga kelib to'xtat so'rab. Lekin nima desa bo'ladi, Nayza ligasiga chiqayotganda ham men o'zim tayinlamagan edim, bu Tailandga borib tayinlanib keldi. Endi nima desa, hamyurtimiz, o'zimizning ukamiz, bizning jamoamiz edi, o'shaning uchun qo'llab-quvvatlab biz chiqdik. Yutadimi, yutqizadimi, Qo'qonda qiladimi, boshqada qiladimi? Sochin tim bo'li nimasi boshqa davlatdamiz qo'llab-quvvatlashimiz kerak, qattan bo'lishdan qat'iy nazar. Chunki bu o'zimizni, hamyurtimiz, o'zimizning ukamizda. Bu Jasur Alijonovga yo'llangan so'nggi savol edi. Jasur aka, intervyuni rad etmaganingiz uchun va kutib olganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi faoliyatda va shogirdlaringizning keyingi faoliyatida omad tilaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar, omad sizlarga.